Assalomu alaykum qadrli YouTube kanal tomoshabinlari. E'tiborlar markaziga yana yangilangan Herosiklni taqdim etamiz. Xo'p, videoni ko'rishdan oldin bitta like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yamiz. Unda videoni boshladik. Xullas o'rtoqlar, buning navoratlari juda ko'p. Birinchisi tomiga ulkan projektor qo'yilgan, ikkinchisi esa ventilyator qo'yilgan, uchinchisi masofadan boshqarish uchun pultlar ham bor. Bitta ezib qo'yib ishlarni bajarib ketsanglar bo'ladi. Xullas, bu skuterimiz o'ta yumshoq ishlangan, ko'rishingiz mumkin. Qaranglar, o'ta yumshoq. Chunki orqaga 4 ta yumshoq amortizator qo'yilgan. Bu bilan sizlar o'ta mo'shni yursanglar bo'ladi. Xo'p, balon diskasiga keladigan bo'lsak, diska balon razmeri 3.5 ga 10, jem moshtanadi yo'q. Saka diska bor. Xo'p, o'rtoqlar, buni bitta to'lov zaryadkasi 60 km'dan 70 km'gacha bemalol yetadi. Maksimal tezligi esa soatiga 35 km. Xo'p, yuk ko'tarishi maksimalni 300 kilo. Ko'rishingiz mumkin, dizayn vashi chotki ishlangan armadani ko'ringlar. Xullas, har xil ranglari bor. Kimga kerak bo'lsa, murojaat qilsanglar bo'ladi. Bundan tashqari orqasida yukxonasi ham bor buni. Qaranglar. Oldingi nisbatan ko'rishingiz mumkin 90 santimetr yukxona qo'shilgan. Qaranglar. Ochilishi ham o'ta mers. Qaranglar. I keyin mana bu yerda kishi o'tirsa bo'ladi. Bundan tashqari bitta tortsanglar yukxona ham bo'ladi buni. Qaranglar. Bu katta yukxonasi, bu kichkina yukxonasi. Bemalol 300 kiloni solib yengil ketsanglar bo'ladi. I buni etib qo'yamiz mana. Buni ham etamiz. 2 ta kalit, 2 ta mejikari bor. Xullas, e'tibor beringiz akalar mashinaga. Xullas, kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Baki o'ylarni qaranglar, Damas baki o'y. Bundan tashqari yomg'irli kunlar uchun dvorniklari ham bor. Hop, kalitni yoqamiz hozir. Qaranglar. Dvorniki necha? Go'zala. Xullas, Armada Motors'ga kelsanglar bo'ladi. Si gap yo'q Armada Motors. Ventilyatorni qaranglar. Ishlasin deydi. O'rtoqlar, yana bitta narsa, sifatli mahsulot arzon bo'lmaydi, arzon mahsulot esa sifatli bo'lmaydi. Armada Motors'ga kelsanglar, chotkin aloqa qilib beramiz. Armada Motors xalq brendi.